Assalomu alaykum qadrli sportsuz saytining kuzatuvchilari. Biz bugun ayni paytda Namangandagi Navbahor markaziy o'yingohida bo'lib turibmiz. Sababi barchangizga ayon, o'zbek futbolida yangi mavsum start oldi va Superliganing birinchi turidayoq bizni ajoyib bellashuv kutmoqda. 100% ana muxlislar ham bizga jo'r bo'lishyapti. So'zsiz ajoyib o'yin. Bugun deysak-a vaziyatdan foydalanib o'zbek xos reportajimizdagi eng muhim qismiga to'xtalamiz. Jamoalarni bosh murabbiy tanlagan asosiy tarkibga. Keling siz mezbonlardan bo'lsang, nima uchun bunday tarkib tanladi? Samvel Babayan va men Ruzg'ul Berdiyevni tarkibini nima uchun bunday tanlaganini topishga harakat qilib ko'raman. Albatta, albatta. Birinchi turning shubhasiz eng markaziy o'yini hozir Namangandagi markaziy o'yingohda Navbahor hamda Nasaf o'rtasidagi bellashuv bo'lib o'tadi. Bu o'yinning reportajini biz sizlarga doimgidek siz ko'rmagan vaziyatlarda taqdim etamiz. Jonli efirda emas, nega tarkiblar borasida fikr yuritildi degan savolga ham javob berib o'taylik. Tarkiblarda ayrim bir muxlislar tomonidan keltirib chiqaradigan savollar bor. Shu boisdan ham biz bu savollarga o'zimiz javob topishga harakat qildik. Demak, Navbahor jamoasi asosiy tarkibi O'tkir Yusupov, Boyan Sigir, Azimjon Ahmedov, Jamshid Iskandarov, Islom Kenjaboyev, Jamshid Boltaboyev, Igor Golban, Yovan Jokich, Davronbek Hoshimov, Stanislav Andreyev, Elguja Grigalashvili. Mana bu jamoaning hozirgi paytdagi Samvel Babayan talqini bo'yicha ayni paytdagi boshlang'ich tarkibi, ya'ni asosiy tarkibi. Meni savol bordi, bezingizga gapingizni bo'laman. Bu tarkibdagi kim siz uchun yangilik bo'ldi? Kimni kutgandingiz, kimni kutmagandingiz? Endi tarkibda kimni kutgandik degan savolga javob berib o'ta qolaylik. Hozir tarkibga e'tibor beraylik. Rustam Ashurmatov bor himoyada. Shuningdek, Ehsoniy Panshanbe va Nurullo To'xtasinov nega asosiy tarkibga tushirilmadi degan savol ham bor va eng asosiysi mavsum boshlanishidan oldin transferlar oynasida Zoran Marushich degan futbolchi anchagina Superliga jamoalari orasida talash bo'lgan va boshqa xorij klublari ham bu futbolchiga da'vogar bo'lgan. Shu boisdan ham nega bu jamoa tarkibdan o'rin olmadi degan savol shaxsan meni ham qiziqtirmoqda. Mana shu futbolchi nega tarkibdan o'rin olmadi degan. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Jamshid Boltaboyevni kutganmidingiz? Yo'q, ochig'ini aytaman, Jamshid Boltaboyevni kutmagandim, chunki aytib o'tgandek, Nurullo To'xtasinov bor, Ehsoniy Panshanbe bor. Bu futbolchilarning salohiyatini bilamiz. Lekin bunaqa nima deydi? Massasi juda ham og'ir bo'lgan o'yinda Jamshid Boltaboyevni tushirilishi o'ziga yarasha bu yaxshigina bosimni paydo qilishi mumkin. Ko'ramiz, Samvel Babayan baribir futbolchilarni ruhlantira oladigan darajadagi murabbiy. Unga ko'ramiz qanday ishtiyoq bergan ekan. Buni maydonda 2 soatdan so'ng bilib olamiz va bizning oldimizda hozir mashg'ulot o'tkazayotgan Ivan Solovyov ham bor. Bu futbolchini Navbahor muxlislar juda ham yaxshi taniydi. Bir necha yil aynan mana shu markaziy stadionda mana shu muxlislarning suyukli futbolchisiga aylanib ulgurgan legioner mana bu mavsumdan boshlab Qarshining Nasaf jamoasi sharafini himoya qiladi. Qiziq, juda ham ko'p savollar bor, shu boisdan ham
Ko'ramiz bularning javobi qanday bo'ladi. O'yinda endi bilib olamiz. Nasaf borasida qanday fikrdasiz? Asosiy tarkib qanday? Nasaf jamoasida xususida Ali Qulovning qaytishini bu katta voqea deb atagan bo'lardim. Sabab Babir bu futbolchining yo'qligi sezildi Nasafga. O'tgan bahsda hatto bosh murabbiy noilojlikdan uni hujumga ham tushirdi. Hop, yana bir narsaga e'tiborimni qaratdim. Bugungi bahsni Bahrom Abdurahimov asosiy tarkibda boshlayapti. Hozir esa aytib o'tgan Navbahorjon sobiq futbolchisi Savaviyov bugun zaxirada qoldirildi. Sababi Superkubok o'yinida xohlaymizmi yo'qmi, rossiyalik legioner kutilgan o'yinni bera olgani yo'q. Bugun qolganmiz, hech qaysi bir jabhada katta o'zgarish ko'rilgani yo'q, lekin bugun shunisi aniqki, Nasaf Paxtakorga qarshi uchrashuvga nisbatan intensivroq harakat qiladi. Sababi o'sha maydon markazidagi mobillikni yo'qolib qolganini Ro'ziqulberdiyev ham o'yindan so'ng matbuot anjumanida bildirib o'tgandi bu haqidagi fikrini va katta ehtimol bilan bugungi Nasaf Superkubokdagi Nasafdan tamomila farq qilishi mumkin. Katta ehtimol bilan Savaviyov yo'lni yo'qligini hisobga oladigan bo'lsak, jamoa bor e'tiborini qarshi hujumga qaratadi. O'sha imkon qadar maydaroq paslar bilan kattaroq masofa bo'shliq qidirishga urinib ko'radi. Maydon ichimi o'rilmagan, bu ham qandaydir Samvel Babayandan yurishmi? Yodimizda bor, to'p baribir harakat qilmaydi. Timur Kapadze jamoasi Navbahor kelganda aynan mana shu chimdan Kapadze norozi ekanligini aytgan va meni shogirdlarim o'sha tezroq harakat qilishiga imkon bermaslik uchun ham balki shunaqa qilishgandir deb aytib o'tgandi. Bu haqida fikringiz? Endi albatta Samvel Babayan juda ham ayyor murabbiy. Endi qo'shtirmoqchida bu o'yinni mutaxassislarga xos bo'lgan xususiyat. Nega unday deyapman? Chunki Nasaf kombinatsion o'yin namoyish etadi. Bu jihatdan biroz pastroq futbolchilar boshqa jamoalarga va ular yerdan asosan hujumlarni tashkil etishga harakat qiladi va aynan maydonning chimi biroz nima deydi? O'rilmaganligini inobatga oladigan bo'lsak, albatta bu endi taktik yurish hisoblanadi. Bu ham endi o'yindan oldingi bir qandaydir ustunlikni ta'minlashi mumkin jamoaga. Lekin ko'ramiz, bu kimning foydasiga ishlaydi? Hali Navbahor ham balki ustunlikni o'zgartirgandir. Umuman olganda tarkiblar haqida ham aytib o'tdingiz. Har ikki jamoada ham syurprizlar bor. Masalan, Ehsonov Panshanbe, Nurullo To'xtasinov, Ivan Salavyovlarning ikki jamoada ham asosiy futbolchilar nega asosiy tarkibda ko'rinmadi deganga murabbiylar bir-birini yaxshigina darajada o'rgandi. Ayniqsa Ro'ziqul Akaberdiyev aytib o'tdilarki, Superkubokda matbuot anjumanida bu jamoalarni o'yini endi Samvel Babayan doim bizni hatto Turkiyadagi o'yinimizni ham ko'rishga, kuzatishga erishdi. Endi ko'ramiz balki nima bo'ladi. Lekin balki biz Namangandagi o'yinda umuman boshqacha tarkib, boshqacha taktika, boshqacha uslubdan foydalanarmiz degan fikrni ham ilgari surgandik. Ko'ramiz buni nima bo'lishini vaqt ko'rsatadi. Eng asosiysi mana bugungi o'yinni kuzatish uchun mana o'yinga yarim soatdan hali ko'proq vaqt bor va e'tibor bergan bo'lsangiz, markaziy tribunadagi yo'laklar to'lib bo'lgan, faqatgina darvozaning ortlarida qisqa kamroq joylar bor va e'tibor bergan bo'lsangiz, bugungi o'yinni tomosha qilish uchun Tojikistondan, Qirg'izistondan va qo'shni mamlakatlardan muxlislar ham tashrif buyurgan. Endi ularning suyukli futbolchilari bor, Ehsonov Panshanbe va hokazo futbolchilar bugun nima deydi? Yolg'iz emas, ularni o'z mamlakatidan ashaddiy muxlislari bor. Yana bir narsa e'tiborimni o'ziga tortyapti. O'zbekiston Superligasining birinchi turidagi markaziy o'yin o'zasida biz ko'nikib qolgan edik. Paxtakor Nasaf yoki Nasaf Paxtakor yoki Lokomotiv Budyonka shunga o'xshash, lekin har bir o'sha turni birinchi tur, ya'ni birinchi turdagi ochilish o'yinidagi markaziy bahs poytaxt klublari bilan bog'liq bo'lardi. Yaqin 5 yil ichida men hisoblayman, ikkita poytaxt klubi bo'lmagan jamoalar o'rtasidagi bahs turning eng muhim bahsiga aylanyapti. Ya'ni bilmadim, doim bu narsa poytaxt jamoalari bilan sodir bo'lardi. Ya'ni Paxtakor qayergadir mehmon bo'lishi shunga o'xshash, lekin bugun ko'rib turibmiz, Namanganning Navbahor jamoasi grantlar qatoriga kira oldi va shuna bir transferlar ham bunga katta ta'sir ko'rsata oldi va Nasafni Namanganga tashrif buyurishi bugun juda ko'plar, masalan Bunyodkor Sug'diyona o'yinini bosib ketdi bu bahsni, o'sha eforiyasi, bu bahsni salmog'i va bu ham futbolimizdagi yana bir yutuqlardan biri, chunki bizni ko'p muxlislarimiz baribir o'sha poytaxt klublariga antipatiya bor-ku, buni yashirib o'tirish kerak emas. Shu bois o'sha antipatiyadan farqli o'laroq bugun viloyat jamoalari birinchi turning markaziy o'yiniga aylantira oldi o'zini. O'z uchrashuv. Endi albatta fikringizda biroz menda boshqacharoq fikr bor. Ya'ni qaysi ma'noda Navbahor Paxtakor o'yini oxirgi yillarda o'zbek futbolidagi eng katta prinsipiallikka aylanib ulgurdi. Qarama-qarshilik emas, prinsipial o'yin. Ya'ni bu jamoalarning muxlislarini o'zi ham jamoalar o'rtasidagi to'qnashuv haqiqiy prinsipial ko'rinishga ega bo'lyapti. O'yin Namanganda bo'ladimi, Toshkentdami, farqi yo'q. Muxlislar o'ziga yarasha bir show, ya'ni har xil klassika namoyish etib beryapti. Oldin el klassikolarini ko'rardik-ku,
futbol içinde ve futbol taşınışında bo'lgan to'qnashuvlar. Aynen mana şu to'qnashuvlarni hozir biz oxirgi yillarda Navbahor Paxtakor o'rtasidagi bellashuvda qayerda bo'lishidan qat'i nazar kuzatib boryapmiz. Endi nasab to'g'ri. Nasab har doim oxirgi 10 yillikda oladigan bo'lsak, misol uchun O'zbek futbolidagi o'sha grantla qatoriga qo'shilgan jamoa doim o'z oldiga yuqori o'rinlarni qo'yadigan va har qanday jamoaga tashvish tug'dira oladigan darajada. U moliyaviy tomoni qanaqa bo'ladi? Moliyaviy tomoni yaxshi, yomon farqi yo'q. Ruzuqlarga berdiy futbolchilarga qandaydir fikrlarni bildiradi va ular doimiy tarzda oxirgacha kurashadi. Hatto Paxtakorni 4-0 hisobida yutgan paytlari ham bor undan keyin Shotar va Lazio 4 ta futbolchini olib qo'ygan misol uchun transfer olamda. Va hozir mana Navbahor mana oxirgi yillarda kurashib kelyapti. Doim o'z oldiga Osiyo Chempionlar Ligasi, chempionlikni maqsad qiladi. Lekin bu maqsadlardan ancha uzoqda bo'ladi, lekin baribir nomi doim grantlar qatorida bo'ladi. Shu boisdan ham baribir biz mana shunday muxlislarga ega jamoani mana shunaqa tarkib, mana shunaqa stadion, mana shunaqa maydonda ko'rishdan to'g'risi juda ham xursandmiz. Mamlakatimizda har bir stadionda, har bir o'yinida mana shunaqa to'qnashuv, o'yin bellashuv bo'lishini qolardi. Hozir Ivan Solovyov bizga nimadirlarni ishora qilyapti. Keling, imkoniyatlar haqida ham to'xtalib o'taylik. Bugungi o'yinda sizning taxminingiz qanday? O'yin oldingi ko'rsatuvlarda aytib o'tgandik. Endi mana o'yin kuniga keldik. Mana siz ham muxlislarni ko'rdik, bu atmosferani his qildik. Shaxsan men 0-0 bo'lmasa bo'ldi. Qo'yar har qanday hisob meni qanoatlantiradi. Sababi to'g'risi juda shu 0-0 lardan charchaganmiz. O'zbek futbolini o'sha nurini ketkizib yuborgan hisobda, nursiz durang. Jangovor 0-0 chi? Jangovor 0-0 undan ham yomon. Undan ko'ra jangsiz 0-0 bo'lgani yaxshi. Bizda bo'ladi, ikki tomon ham masalan ikki tomon ham yutqizishga kelmayapti. Kelaman. Yaxshimisiz? Bo'ldi, hamma tushundi. Sizda qanaqa taxmin o'yinga? Bugungi o'yinga endi aytib o'tganimdek aytib o'tganimdek albatta qiziqish juda ham yuqori va ko'rsatuvda aytgandim 55 ga 45, keyin 60 ga 40 chiqardim. Bugun bu 5% qayerdan keldi? 5% Nasafni Superkubokda yutqizgandan keyin kayfiyatdan kelib chiqib shundan fikr bildirgan edim. Ko'ramiz. Bugun endi men tarkibni ko'rib ochig'i biroz endi shubha paydo bo'lyapti. 52-lik degan variantga hozir to'xtalmoqchiman. Chunki Nasaf tarkibida o'zgarish kam. Navbahorda endi yangi jamoa, lekin nima deydi, Samvel Babayandan bir ozgina kutilmagan yurish bo'lganligi uchun ham ochiq bunaqa tarkibni kutmagandim. Shu boisdan ham bugungi o'yinda imkoniyatlarni qaysi jamoanikini ustun deya olmayman. 52-50. Agar imkoniyatlar jihatidan kelib chiqadigan bo'lsak, bugun Nasafda biroz imkoniyat yengilroq ko'rib turibmiz hozir. Uchrashuv start avvalida Nasaf shu yigitlar bilan ham suhbatlashdik. Navbahor futbolchilari ulgurmay qoldi. Bular maydon narigi qismida bo'lgani uchun Nasafda baribir bugun bosim kamroq. Ulardan talab qilinadigan narsa ham qadar ulkan emas. Lekin Navbahorda bu bugungi muxlislarni kelishi, bilasizmi, baribir Samvel Babayanni kelishi jamoaga Navbahor muxlislarini o'sha nima deydi, minimumini kattalashtirdi-da. Masalan, minimum 5-chi o'rin bo'lsa niyat, maksimum chempionlik bo'ladi har doim. Minimum 5-chi o'rin bo'lsa endi o'sha minimum ham 2-chi o'ringa ko'tarildi, surildi yana. Endi maksimum raqiblarga hech qanaqa imkoniyat qoldirmas, ya'ni ambitsiyalar o'zgaryapti Navbahorda, talab oshyapti va shunga yarasha imkoniyatlar ham yaratib berilyapti klubga, o'sha transferlar masalasidan keladigan bo'lsak. Shu bois aynan mana shu kuchli talab bugun yangi jamoa hali bir-biri bilan u qadar yaxshi chiqishmagan va biror rasmiy o'yin o'tkazmagan Navbahorga pand berib qo'yishi mumkin. Shu bois 55 ga 45 Nasafni biroz imkoniyatini yaxshiroq baholayapman va lekin bugungi bahsni katta ehtimol bilan birinchi gol urgan jamoa o'z foydasiga hal qilsa kerak. Bunaqa o'yinlarda birinchi gol urgan jamoada masalan mezbon bo'ladigan bo'lsa, ruhiyat ikki barobarga oshib ketadi. Bu ayniqsa muxlislarni qo'llab-quvvatlashi va hokazo va hokazo. Endi ko'ramiz, bu qanday voqealar rivoji, qanday tus oladi, nimalar ro'y beradi, uni vaqt ko'rsatadi. Eng asosiysi mana o'yinga biletlarning, chiptalarning narxi 2-3 barobar oshirilishiga qaramasdan muxlislar mana stadionni to'ldirmoqda. Eng arzon chipta kassalarda 50 ming va eng qimmati 100 ming, ya'ni ikkita toifadagi chiptalar chiqarildi, lekin mana 50 ming, 100 ming bo'lishiga qaramasdan muxlislar tashib yurdi. Ular endi shuncha pul sarflagandan keyin ko'ramiz qanday hisob qayd etiladi. Yana bir tomon bor, masalan, o'lchov to'g'ri bo'lishi uchun bu biletlarning avvalgi narxi 15 ming va 30 ming bo'lgan, adashmasam. Shunaqa, ha. 15 minglik bilet 50 ming, 30 minglik bilet 100 ming. Demak, bu pulni to'lab kirgan muxlis o'tgan safar shu pulni to'lab kirgandan ko'ra 3 barobar ko'proq yaxshi futbol ko'rish kerak. O'sha biletni narxi bilan o'yin bir-biriga teng kelishi uchun. Endi albatta, chiptalar nega qimmat degan savolga ham javob berib o'taylik. Ayrim muxlislarning balki xabarlari yo'qdir, xabarlari bo'lmaganlarga, YouTube ni tomosha qilmayotganlarga biz saytimizda javob olishlarini ma'lum qilamiz, lekin mayli YouTube dagi
muxlislar uchun, kuzatuvchilar uchun aytib o'tamiz. Mana shu o'yindan 1-2 kun avval Navbahor jamoasining taqdimot marosimi bo'lib o'tdi va ana shunda Namangan viloyati hokimi biletlarning narxi aynan faqatgina 1-chi tur uchun balandroq bo'ladi, chunki 1-chi turga bo'lgan qiziqish baribir yuqori bo'ladi. Agar arzon qiladigan bo'lsa, chiptalar qo'lga chiqib ketadi. Lekin endi buni olib sotarlar foyda qilish kerak, klubga pul kerak bo'lib turganda klub emas degan fikrini bildirib o'tdi va chiptalarni mana keskin tarzda 2-3 barobarga baland qilib mana o'yinga chiqarildi. Ko'ramiz, o'yinda nimalar ro'y berishini, qanday tus olishini, mana shuncha biletga nima deydi? Mana shuncha pulga chipta xarid qilib o'yinga tashrif buyurgan muxlislar shu bilet narxiga yarasha o'ziga nimadir olishiga biz tilakdoshmiz. Albatta, ushbu bahs yakunida o'yin haqidagi fikrlarimiz bilan albatta uzoqlashamiz va o'rtoqlashamiz. Va bugungi uchrashuv qahramoni va murabbiylarni qanday o'yin namoyish etgani haqida ham albatta qisqa bo'lsa fikr yuritamiz. Shunday ekan, hozir biz o'yinni tomosha qilgan tepaga chiqamiz. Sizlar esa hech qaysi bir ommaviy axborot tomonidan ko'rsatilmagan, hech qayerda ko'rsatilmagan vaziyatlarni sportsiz tomosha qilishingiz mumkin.